5 yoshgacha bo'lgan bolalar o'rtasidagi o'limning 45% ham aynan to'yib ovqatlanmaslik yuzasidan kelib chiqmoqda. Adam pul berardi. Shunga kereski rangli ichimliklar olib, ichib yeb ketardim. Qaytayotganda ham yeb ichib ketardim. Burnim oqib yutalib turibman hozir ham. To'g'ri ovqatlanishni biz maktabdan boshlashimiz kech. U limon salomatlik uchun qo'shilyaptimi yo shunchaki reklama uchunmi? Bunda biz 150-160 ga yaqin joylarga bordik. Zalga e'tibor beradi. Zali toza ekan, chiroyli ekan dedi, lekin biz ham ko'zimiz bilan qaraganda bugun bunisi ishlaydi, ertaga bunisi ishlaydi. O'shaning uchun bizda tibbiy ko'rik joyga qo'yilmagan degan bahonalar qilishadi. Kimdir esa immunitetini mustahkam bo'lganligi uchun bu balodan qutulib qolishi mumkin. Iloji boricha oladigan go'shtingizga e'tibor berib olaveringlar. Ovqatdan zaharlanishga 4 ta sababchi bor. Sut 5% ga, baliq 12% ga narxlari ko'tarilgan. Texnologiya, buni hisob-kitobi qilinishli, bu 100% o'zbek modeli. 5 soat ichida baliq hazm qilsa 24 gradusda, qolgan soatini bo'sh o'tirish kerak emas-ku. Birlashgan Millatlar Tashkilotining bergan ma'lumotlariga ko'ra, dunyo aholisining 800 milliondan oshig'i to'yib ovqatlanmaydi. 5 yoshgacha bo'lgan bolalar o'rtasidagi o'limning 45% ham aynan to'yib ovqatlanmaslik yuzasidan kelib chiqmoqda. O'zimizdagi gaplar, voqea va hodisalar, ayniqsa o'zgarishlar haqida davom etamiz. Oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash. Ushbu mavzu atrofidagi va unga aloqador bo'lgan ekspertlarni va tabiiyki iste'molchilarni ham murojaatchi sifatida taklif etganmiz. Oziq-ovqat xavfsizligi bilan bog'liq bo'lgan ilk mehmonimizni studiyaga taklif etamiz. Bor yo'g'i 12 yoshli mehmonimiz Firdavs. Marhamat. Assalomu alaykum. Firdavs mikrofonni oling. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Ha, yaxshi, rahmat. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi. Bugun studiyamizga nima maqsadda kelganingiz sizga ma'lum, ha? O'zingiz haqingizda gapirib bering. Har kuni odam pul berardi. Shunga kereski rangli ichimliklar olib, ichib yeb ketardim. Qaytayotganda ham yeb ichib ketardim. Shu ko'p yeganimgami yoki bilmadim. Shunga ozgina kasal bo'lib qoldim. Keyin uyga borib qusdim. Qayt qildim. Istimam chiqib terlab ketdim. Keyin oyim peshonamni dushadi, issig'ing bor dedi. Keyin meni doktorga obordi oyim. Keyin doktorga oborganda doktor oyimga shahar kasalligiga uchrayapti dedi. Grip, kasal bo'ladigan bo'lib qoldim. Shu hozir burnim oqib yo'talib turibman hozir ham. Mana shu bolamizdagi mana shu qandli diabet kasalligi, ya'ni bu endokrin tizim kasalligiga kirib, oshqozon osti bezi faoliyatini buzilishi oqibatida qondagi qand miqdorini oshib ketishi. Bu kasalligiga uchrashiga sabab mana shu bolachani o'zi yetib turibdi, ya'ni noto'g'ri ovqatlanish, shu kiriyishki yeyishi, balki shunga o'xshagan mumkin bo'lmagan ovqatlarni ko'p iste'mol qilishi, rangli, gazli, shirin ichimliklarni iste'mol qilishi, yana darsdan keyin uyga kelishda shu ovqatni yeyishi. Ya'ni shu yerda fikringizni bo'lishga majburman, chunki aynan siz hozir ta'kidlayotgan mahsulotlarni studiyamizga olib chiqishni iltimos qilgan bo'lardik yordamchilarimizdan. Marhamat, mahsulotlarimiz bor albatta. Firdavsda savol bor sizga. Talabbi. Nega aynan shu mahsulotlarni iste'mol qilgansiz? Nega shularni yegansiz? Boshqa narsa sotib olish iloji yo'qmidi? Yoki yoqadimi sizga? Yoqadiyami? Keyin o'rganib qoldim shunga. Keyin har kuni yemasam negadir kayfiyatim bo'lmasdi. Shunga yerdim. Demak, hozir shu mahsulotlarni yesangiz kayfiyatingiz ko'tariladi. Avval ko'tarilardi, lekin menimcha xastalik bo'y ko'rsatgandan so'ng menimcha shifokorlar ham mutlaq taqiqlashgan. Hozir ham yegisi kelyaptimi? Yo'q. Shaxsan men yegim kelyapti. Hozir men bittasini yemoqchiman. Nima degan bo'lardingiz bu akangizga mana shuni iste'mol qilishlaridan avval? Okay, yemang, sahr kasalligiga uchrab qolishingiz mumkin. Endi bundan nazarimda sahr bo'lmaydi. Agarda har bir shu mahsulotni me'yorda yesak, nazarimda hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Lekin yegim kelyapti nimagadir.
Va me'yorlar haqida gapiradigan bo'lsak, mana endi sizni fikringizni to'liq eshitishga tayyormiz. Mana shu ko'chalardagi bir zumda tayyorlanadigan shu fast food mahsulotlarini yana bolalarga moslashtirib, arzon narxda aynan ichiga shu mayonez qo'shgan, ketchup qo'shgan, yana haligi xalq tilida aytiladi, garchitsa deb, u bu shum bilan birgalikda oddiy savzidan qilgan, xalqimiz aytadi markovcha deb, shum bilan bolalarni bu aldash yo'l bilan. Chunki bola nima? Bolani ko'ziga shu biror bir yerga kirib xarid qilmoqchi bo'lsa, har xil rangdagi narsalarga qiziqadi bola. Abdurahmon aka, mana yoshlarimizni to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, o'sha qiziqtirish orqali ularni o'sha baribir bolada, bola nimani xohlaydi? Chiroyli ko'ringan narsani olishni va uni yeb ko'rishni, hech bo'lmaganda uni ta'mini tatib ko'rishni xohlaydi-da. Bu jarayonda oiladagi ota-onaning vazifasi ham ustuvor nazarimda. Chunki baribir bolasini uydan chiqarayotgan paytida o'qitiradi. Mana shu yo'ldan to'g'ri borasan, maktabinga borasan, darsingni o'tasan, qaytib kelasan. Bu yerda ota-onalarning ham mas'uliyati nihoyatda muhim deb o'ylayman. Nima deysiz? To'ppa to'g'ri ta'kidladingiz. Deyarli hammasi och qoringa ertalab bolasini chala uyqudan uyg'onmasdan yetaklab ko'tarib bog'chaga yuboradi. Mana bugungi holat. 2 yosh, 3 yosh bolacha hali uni sut tishlari chiqib ulgurmagan. Bolani ovuntirish uchun onasi ko'tarib olgan, bittasini yetaklagan, ikkalasini ham qo'lda kiryeshki. Mana biz o'zingizga o'zimiz savol beradigan bo'lsa, hali bolani og'iz bo'shligidan boshlab oshqozon ichak faoliyati shakllanib bo'lmagan. Bolaga yumshoq, mayin, qaynoq bo'lmagan, achchiq bo'lmagan taomlarni me'yorida yoshiga qarab turib kam-kamdan berish kerak. Och qoringa hali uyg'onib bo'lmagan organizmga har xil ziravorlar, ziravorlar ham sunniy ziravorlar qo'shilgan qotgan nonni beryapmiz. Tam kuchaytirgichlari ortilgan me'yoridan yuqori. Nima uchun bu mahsulotlarni yeganda bolani kayfiyati ko'tariladi? Buni hammasi ximiya. Chunki bu bolani shu narsaga moyillikka olib keladi. Lekin shu 2 yashar bola o'zi kirib 3 yashar, 4 yashar bola magazindan xarid qilmaydi, do'kondan. Shuni ota-ona bila turib birinchi bo'lib boshlab beradi. Birinchi turib boshlab beryapti. Shu uchun to'g'ri ovqatlanishni biz maktabdan boshlashimiz kech. To'g'ri ovqatlanish inson dunyoga kelganda ona avvalambor uni shu ko'krak suti bilan boqishdan bola balog'at yoshiga yetguncha doim nazoratda bo'lish kerak. To'g'ri ovqatlanish insonni salomatligiga, uni dunyo qarashiga, fikrlashiga va erkin nafas olishiga ham bevosita bog'liq. Ya'ni to'g'ri ovqatlanish insonni o'stiradi, uni madaniyatini shakllantiradi. Baribir to'g'ri ovqatlanishda gap ko'p. Biz yosh kattalarimiz ham ko'p gapirishadiki, to'g'ri ovqatlanishimiz kerak. Ha, o'sha qo'lni yuvib kelish masalasi yoki boshqa masala, ovqatni me'yorda iste'mol qilish masalasi. Hozir biz studiyamizda yana bir qahramon bor, hozir taklif qilmoqchi edim. Demak, ovqatdan zaharlanib aziyat chekkan inson, bu insonni studiyamizda ko'rishni xohlardim. Damir Polvonov, marhamat. Albatta, navbatdagi murojaatchimiz bilan suhbatni boshlashdan avval assalomu alaykum, marhamat, o'tirib oling. Firdavsga javob berishimiz kerak, chunki yigitni o'qish jarayonlari davom etadi. Albatta, sizga ko'p o'qing, ko'p izlaning o'zingiz ustingizda deb aytgan bo'lardim, chunki haqiqatan ham bu kasallik sizni qo'lingizga, oyog'ingizga kishan emas. Hammasi mana bu yerga bog'liq. Mana bu yerni to'q qilamiz, mustahkam fikrlarni bu yerga yig'amiz va natija menimcha yaxshi bo'ladi. Va shu o'rinda otalariga mikrofonni berishlarini so'ragan bo'lardim. Bitta mikrofon bering otalariga. Yana ham jiddiyroq, yana ham to'g'riroq, ayniqsa ovqatlanish ratsioniga, kun tartibiga e'tibor berishingizni. Rahmat, kelganingiz uchun. Sizdan zo'r yangiliklarni kutib qolamiz. Rahmat. Ko'rsatuv haqida eshitib qoldim. Sergeli tumanida istiqomat qilamiz. Ko'chada qo'yib beradigan marojnilar bo'ladi. O'sha marojnilardan oilamiz bilan olib iste'mol qilgandik. Shu uyga borgandan keyin o'z anonsini ko'rsatishni boshladi. Ikkita qizim hattoki isitmalashgacha bordi. Majbur bo'ldik vrach skoriy pomosh chaqirishga. Bolnitsaga borib davolatib qizlarimizni
O'sha bo'yicha murojaat qilib keldim. Sizga aniq diagnoz qo'yishdimi? O'sha отравление диагноз. Zaharlanish diagnozi. Zaharlanish. Ikkita qizim isitmalab mazasi qochdi. Demak, yuqori isitma ko'tarilishi bilan bog'liq bo'ldi. Hozir studiyamizda ekspertlarimiz bor. Murod aka, mana siz aynan bevosita bu jarayonlar bilan bog'liq insonsiz. Muzqaymoqlarga sertifikat berish masalasi bu juda ham nozik masala. Chunki kunda-kunora ko'chada yo'lda ko'rganimizda yo'llar chetida chang to'zonli joylarda ham biz muzqaymoqlarni ko'ramiz. Buni tan olib aytishimiz kerak. Ularga o'zi sertifikatni berish tartiblari qanday? Avvalambor assalomu alaykum. Muzqaymoqlarga sertifikatlashtirish jarayonlari juda bir nozik hisoblanadi o'zi. Ya'niki sut mahsulotlari hamda go'sht mahsulotlarini sertifikatlashtirish juda bir nozik masala. Hamda bu akamiz aytayotgan freezer marojniylariga sertifikatlashtirish jarayonlari juda qiyin. To'g'risi, ayniqsa hozirgi kunda bu freezer mahsulotlarini ishlab chiqarishi quyish masalasida ko'p holatlarda quruq sut mahsulotidan foydalanilmoqda. Ya'niki o'zi talab bo'yicha sut mahsulotidan foydalanish o'rniga quruq sut mahsulotlar. Quruq sut mahsulotlarining tarkibida ko'p holatlar palmaviy yog' bo'ladi, hamda u palmaviy yog' odam organizmini juda ko'p holatlarda okamiz отравление, ya'niki shunday holatga uchraganlarini aniq qiladi. Tasdiqlaydi. Tasdiqlaydi, xuddi shunday. Deylik, men tadbirkorman, sizni oldingizga keldim, menga sertifikat kerak. Shu jarayon qiziq, sertifikatni olish davrigacha bo'lgan jarayon. Albatta, muzqaymoq ishlab chiqarish jarayonida talablar juda kuchli qo'yilinadi, ya'niki hozirgi kunda texreglament talablari bor. Texreglament talablariga ko'ra muzqaymoqni mana ishlab chiqarish jarayoni paytida olib kelingan ariza jarayoni bo'yicha amalga oshiriladi. Arizani ko'rib chiqqan holatda ekspertlar ishlab chiqarish joyiga chiqib, o'sha joyni o'zini ko'rikdan o'tkazishadi. Talablarga javob beradimi? Talablarga agar javob bersa, o'sha joy o'zidan mahsulot namunalari tanlab olinib, laboratoriyaga amalga oshirishga olib kelishadi. Laboratoriyada tekshiruv jarayonlari amalga oshiriladi. Agarki tekshiruv jarayonlaridan muvofiqlik darajasi to'g'ri chiqadigan bo'lsa, sertifikatlashtirish jarayoni amalga oshirib beriladi. Yokida muvofiqlik darajasi to'g'ri chiqmasa, sertifikatlashtirish jarayoni to'xtatiladi hamda rad javobi beriladi. Rad javobi beriladi. Nechta bosqichda olib boriladi bu ish? Bitta tekshiruvni o'zida yo'q, ma'lum bo'lmaydigan kasallik turlari yoki bo'lmasan infeksiyalar bo'lishi mumkin-ku mahsulotda. Bosqichlari juda ko'p. Ya'niki marojniy mahsulotlarini, muzqaymoq mahsulotlarini ishlab chiqarishda yog'lilik miqdorini aniqlash hamda hozirgi kunda muzqaymoq mahsulotlarini aniqlashda antibiotik mahsulotlarini ham tekshiriladi antibiotik ko'rsatkichlariga. Antibiotik ko'rsatkichlari agar noto'g'ri chiqsa, shu joyi o'zida to'xtatiladi. Joriy yilda 5-mart kuni 115 sonli qaror qabul qilindi. Unga ko'ra o'sha tomorqa infratuzilmasini rivojlantirish, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, bundan tashqari o'sha aholiga tabiiy oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazib berishni maqsad qilindi. Tomorqachilik, ya'ni oziq-ovqat xavfsizligini rivojlantirish, aholiga mana shu tomorqa infratuzilmasini rivojlantirishni qo'llab-quvvatlash maqsadida 2 trillion 135 milliard so'm mablag' ajratildi. Bu nima maqsad edi? Misol qishloq joylarda, qishloq tumanlarida aholida misol ortiqcha oziq-ovqat mahsulotlari bor. Ularda oziq-ovqat mahsulotlarini yanada misol ko'paytirish, hajmini ko'paytirish, undan ortiqchasini misol tomorqa xizmati klasterlari tashkil etilgan. Tomorqa xizmati klasterlari bu nima? 12 ta turdagi xizmatni aholiga ko'rsatadi. O'sha tumandagi aholi xonadonlari ortiqcha tuxumni, ortiqcha misol qishloq xo'jalik mahsulotlari ishlab chiqaradimi, uni o'ziga olib, qayta ishlab, ichki va tashqi bozorga yo'naltiriladi. Pirovard maqsadimiz respublikamizda, yurtimizda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, o'sha yetishtirilayotgan mahsulotlarni aholida eng sifatlisini, eng yaxshisini tanovul qilish tarafdorimiz. Va birlamchi mahsulotlarga, eng muhim bo'lgan mahsulotlarga imkon qadar katta e'tiborni qaratish bilan bog'liq. Va shu fikrni davom ettirishdan avval studiyamizga Limon Uz nomi bilan tanilgan food blogerni taklif etsak, Sherzod To'ychiyev, marhamat. Limon Uzni bekorga nomlanmagan bularni bloklari, chunki nima iste'mol qilishlaridan qat'iy nazar, nima limon u yerda bor, to'g'rimi? O'zingiz batafsilroq gapirib bering. Avvalambor assalomu alaykum. Taklif uchun rahmat. Limon bu fishka,
bu yuritayotgan blogimizda fishkasi va ikkinchidan limonni yaxshi ko'raman. Har bitta borgan o'sha food bloggerlik yo'nalishi bilan shug'ullanamiz. Food blogger o'zi aslida kim? O'sha restoran, kafe, oshxonalarni yangi ochilgan joylar bormi, boshqa joylar bormi, borib o'sha xalqqa manzur bo'ladigan sifatli hamyonbob joylarni o'sha yetkazib beramiz Instagram sahifamiz orqali. Limon uz sababi o'sha har bitta ovqatga borgan joyimizda limon siqib, u xoh hotdog bo'lsin, osh bo'lsin, sho'rva bo'lsin, faqat limon qo'shib iste'mol qilinadi. Nega aynan limon? Qiziq. Nima uchun aynan limonligidan ham qiziq tomoni, u limon salomatlik uchun qo'shilyaptimi yo shunchaki reklama uchunmi? Unisi ham, bunisi ham desa bo'ladi. Har bitta sohada konkurensiya juda ham kuchli, shu sababdan biz limonni fishka sifatida olib chiqdik. Shu o'zimizni boshqa food blogerlardan ajralib turish sifatida limon topilmadi, desem mubolag'a bo'lmaydi. Mana siz blogersiz, xavfsiz ekan, mana tirik qoldim, xavfsiz ekan degan bahoni berish qanday kuch sizni bunga majbur qildi? Undadi. Yo, endi avvalambor hozir juda ham ko'p bizda O'zbekistonda ochilayotgan oshxona, restoran, kafe. Bizani o'sha blog yurg'izishimizdan maqsad shu, boya aytib o'tganimdek, xalqqa yaxshi, sifatli, hamyonbob joylarni, sifatli joylarni ko'rsatib berish. Xavfsiz joyni. Xavfsiz joylarni ko'rsatib berish. Avvalo u yoqqa borib video olishimizdan oldin bizga telefon qilib, shu aloqaga chiqishgandan keyin bizni so'raladigan o'zimizni o'sha narsalarimiz bor. So'raymiz har bittasini. Qayoqda joylashgansiz, qaysi food blogerlar bilan ishlagansiz, halolmi? Instagram profilini olamiz, u yoqni ko'rib kuzatib chiqamiz. Haqiqatan ham o'sha bizani kategoriyaligiga javob beradigan joy bo'lsa, borib o'sha birro tanishib, keyin video olishni boshlaymiz. Asosan nimalarga e'tibor qaratasiz? Qiziqadimi blogerlar ham o'sha go'sht mahsulotlari qayerdan yetkazib berilyapti o'sha taom tayyorlanishi uchun yoki bo'lmasam baliq mahsulotlari nima deydi boshqa zaxiralar qayerdan yetkazilyapti? Qiziqamiz uni go'sht mahsulotlarini avvalo o'sha halol emasligi so'raladi birinchi o'rinda. O'zingiz ma'lum bir joyni ovqatlarini tanovul qilib ko'rib o'zingizda ham kasallik holatlari yuzaga kelganmi? Ya'ni talabga javob bermagan taomxonalar ham bo'lganmi? Yo'q, bizani hozir shu blok yurg'izish davomida mobaynida 1 yil bo'ldi, 1 yildan oshdi. Bunda biz 150-160 ga yaqin joylarga bordik va shu 1 yil 1 yildan oshiqroq ozgina vaqt mobaynida bunaqa holatlar umuman kuzatilmadi lekin. Kuzatilmadi. Demak, hozir mana studiyamizda sanitariya epidemiologik markazdan ham vakillarimiz bor. Ularga yuzlanmoqchimiz. Lobar opa, bu blogerlarimizni faoliyatlari bilan qiziqib ko'rasiz, baribir bevosita kuzatasiz va bular o'zlari borib tekshirib, o'zlarini ma'lum bir me'yorlar asosida qilayotgan tekshiruvlaridan tashqari sizlarda ham shu tekshiruv jarayonlari bo'ladimi? Albatta. Assalomu alaykum. Bizda o'zimiz sohamiz bo'yicha hozir bilayotganlardek hamma umumiy ovqatlanish shoxobchalarida, kafe, restoranlarda o'z-o'zini nazorat o'zini olib boramiz. Ya'ni birinchi navbatda bizga e'tibor beradigan joyimiz o'sha yurg'izayotgan mal kafe deb olaylik, o'sha kafeni sanitariya talablariga javob beradigan, ya'ni taom tayyorlaydigan birinchi navbatda bizga ko'plab zaliga e'tibor beradi. Zali toza ekan, chiroyli ekan deydi. Lekin bizning ko'zimiz bilan qaraganda biz birinchi navbatda tayyorlanish jarayonini inobatga olamiz. Ya'ni oshxonaga. Oshxonaga. Oshxonada o'zini masalan sanitariya talablari bor. Ya'ni xom mahsulotlarni ishlov berish, salatlar tayyorlashga alohida xonalar bo'lishi kerak. Sabzavotlar uchun alohida, shu jumladan o'sha xonalarda muzlatgichlar sovut kishilar bo'lishi kerak. Kelayotgan mahsulotlarni kirib kelishi, xom mahsulotlarni kirib kelishi, u ketma-ketlikka deyiladi bu bizani tilda. Boshqa nimadan kiriladi i tayyorlanib, uni keyin iste'molchilarga taqdim etiladi. Ya'ni shu ish jarayonida kelayotgan mahsulotlarning sifatiga biz qaraymiz biz. Uchraydigan Toshkent shahrida, butun respublikada uchraydigan eng ko'p
xato? Birinchidan mahsulotlarning saqlanishiga e'tibor beramiz. Ya'ni saqlanishi bu ketmek qo'shnichilikka e'tibor berish kerak. Muz sovutkichda go'sht mahsuloti saqlanyaptimi, xom go'shti bu sovutkichda boshqa mahsulot saqlanishi mumkin emas. Salatlar uchun alohida, sut va sut mahsulotlari uchun alohida sovutkichli bo'lish kerak. Demak, saqlanishda ko'proq muammolar bor. Saqlanishda ko'proq bo'ladi. Bundan tashqari o'sha yerda ishlaydigan oshpazlar. Oshpazlar albatta birinchi navbatda tibbiy ko'rikdan o'tgan oshpazlar ishlash kerak. Ko'pchilik biz mana nazorat o'tkazganimizda ko'p joyda oshpazlar tibbiy ko'rikdan o'tmagan holatlar kuzatildi. Bu narsaga biz e'tiroz bildirganimizda ko'proq bizda doimo ishlaydigan oshpazlar yo'q. Bugun bunisi ishlaydi, ertaga bunisi ishlaydi. O'shaning uchun bizda tibbiy ko'rik joyiga qo'yilmagan degan bahonalar qilishadi. Lekin bu noto'g'ri. Ishga qabul qilayotganda albatta tibbiy ko'rikdan o'tgan oshpazlarni ishga qabul qilish kerak. Xo'sh, ularga ularni tartibga solish uchun albatta qanaqadir choralar ko'riladi. Jarimalar deymizmi yoki boshqa holatlar kerak? Raqamlarga to'xtalaylik. Nechta ovqatlanish maskanlari sizlar tomoningizdan o'sha ko'rilgan, tekshirilgan talabga javob bermadi va uni siz faoliyatini to'xtatish kerakdingiz? Men shaxsan o'zim ikkita joyni ko'rdim, ikkita kafeni ko'rdim. Toshkent shahrida. Toshkent shahrida. Ularni ham ish faoliyatini to'xtatganmiz, shu aytganingizdek chora ko'rganmiz. Ularga shu berilgan tavsiyalarimiz hammasini bajarmaguncha ochilishga ruxsat berilmadi. Ularga asosiy e'tiroz nimada shunda? O'sha men hozir boshida aytganimdek, o'sha mahsulotlar saqlanishiga rioya qilishmagan. Omborxonada saqlanadigan muzlatkichlar to'liq ishlamagan. Omborxonada saqlanadigan o'sha har bir mahsulotni saqlanishida ham xatolikka yo'l qo'yilgan. Bizda studiyamizda yana qahramonlarimiz bor, ularni ham taklif qilsak, ularning birlari qassoblik faoliyati bilan shug'ullanishadi, ya'ni bevosita go'sht mahsulotlari bilan va yana birlari baliqchilik bilan shug'ullanishadi. Keling, ularni ham fikrlarini eshitaylik bugun. Neptun House baliqchilik tashkiloti asoschisi Eldor Otamurodov, shuningdek, qassob servis korxonasi rahbari Sharofiddin G'aniyev. Marhamat, ularni ham bugun studiyada fikrlarini o'rganamiz. Go'sht mahsulotlarini mana ishlab chiqarish bo'yicha, baliqchilik bo'yicha o'zlarini bizneslarga ega bo'lgan insonlar. Qayerdan men go'sht olsam, xato qilmayman. O'zi umuman go'sht olayotganimda nimaga alohida ahamiyat berishim kerak? Go'shtni asosan iste'moli o'zi Soyuz paytida, bizda emas, u Soyuz paytida bo'lgan 12 soatli 0 darajada sovutilgan holatda iste'mol qilingan. Ruxsat beriladi u yoz oylariga. Nimaga yoz oylarida? Bizda chunki 265 kun quyoshli kun hisoblanadi O'zbekistonda. Shundan 100 kunida 4 soatli sovutishga ruxsat beriladi. 4 soatli. Endi bizda asosan go'shtni sovutilmaydi ham. Chunki xushxonadan kechasi so'yiladi, ertalab chorsiga boriladi. U bir-birini ustida aravada ko'rgansizlar. Bu sira emas endi bu. Qanchadan qancha chang joylarini ko'radi. Qanchadan qancha infeksion kasalliklarga to'qnash keladi bu go'sht mahsulotlari. Ana shundan keyin menga o'xshagan, bu narsani farqiga bormaydigan ayollar shunday kelishadi-da, 2 kg menga tortib bering, bugun uyda bir yaxshilab dimlama pishirib beray uydagilarga. Lekin ana shu uydagilarning orasida 2 yoshli go'dak ham bo'ladi, 80 yoshli onaxon ham bo'ladi. Kimgadir bu go'sht mahsuloti o'zini zararini yetkazadi, kimdir esa immunitetini mustahkam bo'lganligi uchun bu balodan qutulib qolishi mumkin. Bu endi bir taxminlar bo'lishi ham mumkin. Lekin chorsiga kirib ko'rgansizlar, hammanglar menimcha, jo bo'lmaganda olmagan bo'lsanglar ham bir qiziqu chorsi. Albatta olganmiz. Chorsi go'sht yashirmaymiz, olganmiz, xarid qilganmiz. Shidi siramas, yoz kunlari go'sht mahsulotini sifat darajasi O'zbekistonnikida kasi yo'q. Bu aniq bu. Aniq. Go'sht mahsulotining kilokaloriyasi, uni o'zini quvvatli darajasi, mana okamiz mutaxassislar biladilar, O'zbekistonnikiga teng keladigani yo'q. Yo'q. Qo'shni Qozog'istonda ham bunaqa emas. Iloji boricha oladigan go'shtingizga e'tibor berib olaveringlar. Nima qilsak, oziq-ovqatni yanada ko'paytiramiz. Zaxiramiz boy edi. Nima qilsak, oziq-ovqat mahsulotlarini arzon va sifatlisiga erishamiz? Nima qilsak, aholini ana shu sifatli oziq-ovqatdan ta'minlab, ularning iste'molini
oshirishga yordam qilamiz. Mana shu bo'yicha gaplashaylik. Sizlarga tadbirkorlarga tegishli. Tugab etsam maylim. Ha. Men endi ancha yildan buri chorvadorlar bilan oldi berdi qilaman. Chorvasi bor, bolalar bor. Tadbirkorlik faoliyati, chorvachilik, fermer xo'jaligi bor, bolalar bor, lekin sug'oriladigan yeri chorvasini 10 dan biriga ham to'g'ri kelmaydi. 10 dan biriga ham narxga nimaga narx qimmat deymiz, nimaga u qimmat, nimaga bu lekin u boqotgan odamda sug'oriladigan yem, xashay yetishtiradigan joyini o'zi yo'qda. Joyini o'zi yo'q. Chunki biz o'shalardan mol olamiz, qo'y olamiz, so'yamiz biz o'shalardan. O'zimiz boqqanimiz barib o'zimiz yetkaza olmaymiz uni 100%. Iloji yo'qmi? Chunki bizda ham yo'qda sug'oriladigan yer. Biz ham sotib olamiz yem. Fermerdan sotib olamiz. Farg'onaga borganimda o'zim guvoh bo'lganman-da. O'sha Yevropadan kelgan sayyohlar o'zimizda limonlarni olib sotib olyapti. Shunaqa hidini, misol uchun biz siz bilan biz uchun odatiy limon, oddiy limon. Lekin u shunaqa aytayapti, misol uchun men o'zim birinchi soham nemis tilini bitirganman, o'sha nemis tilida gaplashdik. Sizlarda bor mevalar dedi, misol uchun mana shu limon umuman boshqacha ta'm beradi. Bizda ham bor dedi, misol uchun chiroyli turadi, o'sha marketlarga kirsangiz boshqacha turadi. Misol uchun oddiy ismaloq. Ularda misol nemislarda shpinat dedi. Bizda u odamlarda misol uncha-muncha ko'zga tashlanmaydi-da, lekin ularda u qadrli. Misol salat uchun, ular oziq-ovqat uchun. Bizda hamma narsa tabiiy, misol uchun. Lekin 1 kilogram limonni narxi hozir bilasizmi qancha? Oddiy ishchi, eng kam ish haqini oladigan ishchi o'ziga bir oyda 1 kilogram limonni nima deydi, xarid qila olmasligi mumkin. Hozir bizni asosiy masalalarimizdan biri mana bunday mahsulotlarni kamaytirib, yaxshilarini oshirishdan ham avval sifatli va arzon mahsulotni xalqimizga yetkazish. Nima uchun limon qimmat emas bozorda? Misol uchun 25 ming, 30 ming, men o'zim ko'rdim. Yo'q, adashasiz. Bozor rastalarida har kuni o'zim imkon qadar xonadonga o'sha mahsulotlarni yangi, hozirgina mana uzilib olib chiqdik bozorga deganlardan xarid qilishni juda ham yoqtiraman. Yo, bitta gap bor, jami bildirmoqchilar. Mana hozir blogerdan oldim. Bularning fikrlarini bitta eshitinglar. Fikringizni unutmang. Limon borasida so'z ketganda, unda menga limonni jim tura olmaydi. Menga yuzlansanglar bo'ladi. Men chunki biza har kuni shu video olishdan oldim borib limon xarid qilamiz, sababi kontentimiz uchun kerak. Hozirda limonni mana hozirgi kundagi narxi 54 ming, 55 ming so'm atrofida 1 kilo limon. Kecha 48 ming so'mga xarid qildim 1 kilogram. Shunaqa. Yo, bitta fikr bor-da, men qo'shib o'tmoqchiman. Tabiiy va yaxshi narsa qimmat bo'ladi har doim. Bu biz uchun, hozirgi sharoit uchun, ana shu mahsulotlarni arzon qilish uchun, xalqqa yana ham ko'proq yetkazish uchun nima qilish kerak? Hozirgi sharoit uchun, hozir tan narxi uchun, misol uchun dehqon yetishtiradi. Misol uchun okamiz baliq yetishtirar ekan, go'sht yetishtirar, mana o'zlari aytayapti. Uni tan narxi, xarajati aslida qimmatga aylanadi. Misol uchun aslida nima uchunligini ham aytdilar sababini ham. 40 ming bo'ladimi u yaxshi, tabiiy eko mahsulot bo'lgandan keyin bu arziydi puliga. Respublika aholisi o'rtasida qayd etilgan ovqatdan zaharlanish holatlari bo'yicha to'xtalib o'tiladigan bo'lsa, 65 ta holatda 583 ta fuqaro jabrlangan. Ya'ni 65 ta holat. Bu masalan aytaylik, har bir holatda 10 ta, bittasida 2 ta, bittasida 100 ta bo'lgan holatlar ham bor. Shundan 583 ta odam jabrlangan bo'lsa, 10 ta holat o'lim bilan tugagan. 10 ta o'lim bilan tugagan holatda 2 nafari yosh bolalar. Yosh bolalarimiz, 2 yosh, 4 yashar bolalarga yana bir marta aytaman, kattalarni nazoratsiz, ularni e'tiborsizligi oqibatida bolani kunlik iste'mol qiladigan oziq-ovqatda ruxsat etilmagan mahsulotni iste'mol qilgan. Lekin eng avvalo nimaga e'tibor berish kerak? Eng avvalo ovqatdan zaharlanishga 4 ta sababchi bor. Birinchi navbatda sifatsiz mahsulotlardan oziq-ovqat tayyorlash. Ikkinchi tayyorlangan, tayyorlashgacha bo'lgan jarayonda ishlatiladigan mahsulotlarni saqlash, tashishga rioya qilmaslik. Uchinchi, ovqat tayyorlaydigan odam ovqat tayyorlash texnologiyasini mukammal bilmasligi. Ya'ni aytaylik, pishgan bilan pishmaganini bir joyda kesib iste'molga dasturxonga qo'yish. Mana shu jihatiga alohida to'xtalish kerak. Alohida bu jihati bo'ladigan bo'lsa, bu
uy şaraitde daimi boladigan özümüzü kundalik işimiz. Endi jamoat joylarda ko'pchilikka taom tayyorlab beradigan oshpazlarimizni tibbiy ko'rikdan o'tmasligi, tibbiy savodxonligi yo'qligi. Tibbiy ko'rik deganda u kasallik tashuvchi hisoblanadi. O'zi kasal bo'lmaydi, o'zi tibbiy yordamga murojaat qilmaydi. Organizmda kasallik qo'zg'atuvchi u yoki bu turdagi mikrobakteriyalarni tashuvchi hisoblanadi. U oshpazam har kuni tarqatmaydi. Uni o'zini organizmda u yoki bu kasallik boshlanib, shamollash deymizmi? O'zida bir boshqa surunkali kasal bo'lsa, shuni xuruj bergan vaqtida har bir organizmda immun tizim susayadi. Immun tizim susayganda organizmda uxlab yotgan haligi yetgan mikrobakteriyalar soni ko'payadi va u ovqat tayyorlash jarayonida birinchi navbatda shaxsiy gigiyenaga rioya qilmaslik, ya'ni bu ozodalikka. Ikkinchi, xom bilan pishgan, ya'ni bizani tibbiyot sohasida sanitariya xizmatda bu mahsulotlarni ketma-ketligi, bunga rioya qilmaslik oqibatda. Qolaversa, ovqat tayyorlash jarayonida oshxona anjomlarini toza yuvmaganligi va xurandalarga ishlatiladigan idish tovoqlarni tozaga ishlov berilmasdan, zararsizlantirmasdan qayta ishlatilgan jarayonda bu kasallik yuzaga keladi. Baliq ham arzon mahsulotlardan emas. Masalan, men o'zim juda ham baliq mahsulotlarini yaxshi ko'raman, lekin nima uchun qimmat baliq? Biz baliqchilikda, intensiv baliqchilikda arzon ishlab chiqarish o'zbek modelini yaratganmiz. O'zbek modelini yaratganmiz. Mana hozir ozgina qoldi, bir 40 kunlik ispitatining sroki qoldi. O'shandan keyin biz uje bu texnologiyani hukumatga olib chiqamiz. Birinchi etap o'sha 1000 tonna, ikkinchi etap 2000 tonna quvvat bilan ishlash. Arzon texnologiya 90% lokalizatsiyalashgan uje bu texnologiya. O'zida ishlab chiqariladi. Asbob uskunalar. Xo'p. 2018-yilda Neptun House korxonasi tashkil topgan. Bu nima uchun tashkil topgan? Yevropada baliqchilik bo'yicha juda katta har yili anaqa bo'lib o'tadi. Konferensiya bo'lib o'tadi. O'tda odam soni ko'payishiga qarab turib, prognozlar beriladi. Prognozlar haqiqiy. Baliq tonnasi yildan yilga qancha yetkazib berish kerak jahon bozoriga. Shunda 2030-yilga kelib hozirga masalan misol uchun 1 million tonna baliq bo'ladigan bo'lsa, o'zi 2.5 million tonna baliq yetkazib berish kerak. Endi buni tabiat ko'tara olmaydi. Tabiat buni ko'tara olmaydi. Resurslarga ko'tara olmaydi. O'tda men muhtaram prezidentimiz aytganlaridek intensiv baliqchilik keladi. Bu nima degani intensiv baliqchilik? Bu 365 kun baliq degani. Bir xil temperatura, bir xil kislorod miqdori va baliqni rejimda oziqlantirish. Rejimda oziqlantirish. Biz shuni qildik, erishdik. Endi mana sizlarga savol. Oddiy baliq ikrinka holatidan o'zidan an'anaviy usul olsak, dalada baliq boqiladigan polyalarda oladigan bo'lsak, tovarni baliq 3-chi yili tayyor bo'ladi. Endi 1 gektar yer misolida aytadigan bo'lsak, 15 ming kubometr suv. U zerkalni poverxnost deydi. Uni ispareniyasi, undan ajralayotgan ifloslilar, unga kelayotgan suvni bu bekitish emas, dehqonchilikda o'zingizlar bilasizlar, har xil slitra, gerbitsidlar oqiziladi, dorilar, u primoy baliqqa keladi. Baliq bu bamisoli gubka. Nimani olsa, o'sha narsa iste'molchiga yetib boradi. Ana endi bu baliq iste'molchiga yetib boryaptimi? Qisqacha bu yo'l tarafidan gapirib o'taman. Mana kasallik atrofiga qattan kelib chiqadi. Nitratlarning soni, suvdagi baliqning tanasidagi fosforlarning soniga bog'liq. Nimaga? Chunki suvda nima narsa bor, baliqda ham o'sha narsa bor. Uni hech kim tekshirmayapti-ku. Chinoz bozoriga ertalab har kuni 40 tonnadan 60 tonnagacha baliq boradi. Kim uni har kuni tekshiradi? Buni imkoniyati yo'q. Buni tan olish kerak-da bu. Ochiq narsa. Xo'p, biz nimaga erishdik? Biz bassenlarda baliqni 1 metr kvadrat joyga 100 kilogrammgacha o'stirishga erishdik. Bunda nima bo'ladi? Baliq suv o'ziga o'zi aylanadi. Bunda nima bo'ladi? Simbioz boqish deyiladi, ya'ni baliqdan chiqarayotgan chiqindisi mikroorganizmlarga beriladi, ya'ni bakteriyalarga. O'zingizlar yaxshi bilasizlar, dunyoda muhitni tozalashdan bakteriyalardan kuchli texnologiya yo'q. Bakteriyalar juda tez tozalaydi.
chiqayotgan o'sha qo'pol qo'yotganda chiqindisini bakteriyaga beramiz. Bakteriya buni tozalab, yana shaffof suv holatiga qaytarib, yana baliqqa beradi. Mana bu endi bu bitta yo'nalishi. Bo'ldi, buni egalladingmi? Baliq hosil bo'ldi. Hozirgi kunda 2 kilogrammli baliq necha pul mana bozorlarda? Mana xolis ochib gaplashamiz. Mana 2 kilolik baliq. Birjivi narxi Chinozda 55 ming, 54 ming so'm. Lekin supermarket, boshqa chakana bozorlarda, chakana savdoda o'zi 65 ming bo'lib ketadi. 120 minggacha baliq xurugiga qarab. Haftada bir marta baliq yeyishga boramiz hammamiz ham. Endi qimmatligi uchun bormaymiz-da, bo'lmasa har kuni yesak bo'ladi. Xo'p, bizning texnologiyada 2 kilogrammli baliq 1 kilosi 45 ming so'mga tushadi. I 365 kun buni bir xil ushlab turish imkoniyati bor. Chunki biz tabiatga bog'liq emasmiz-da o'zi. Va endi bu jahon standartlariga mutlaqo mos. 100% mos. 5 xil sertifikat bo'yicha Yevropaga talabiga javob beramiz. Qisqa ma'lumot, joriy yilda guruch 65% ga, mol go'shti 7% ga, parranda go'shti 5% ga, sut 5% ga, baliq 12% ga narxlari ko'tarilgan. Endi 45 ming so'mga yoqmasligi mumkin. Bundan ham arzonlashtirish imkoniyati bor. Qanday? Qanday? Juda ham qiziq savol. Suvda baliq biofiltrimiz azotni sikli tugatgandan keyin suvda nitrat bilan fosfor qoladi. Hech qanday zavod bunaqa toza nitrat fosfor qilib bera olmaydi. Bakteriya dedik. Bunga akvaponikani eshitgan bo'lsangiz kerak, tomchi sig'ilib suv sug'orish. 1 gram fosforga 1 kilogram salat olish mumkin. Hozir 1 kilogram salat necha pul? Kechiginda bozorga tushdik. 160 gram chiqar ekan, 5 ming so'mdan sotishibdi. Shunda kilosi 24 ming so'mga aylanar ekan, taxminan. Endi baliqimizni yemi o'zi 12 ming so'm bo'lsa, bu yerdan 18 ming foyda kelib tursa, baliq tekinga o'sotdi-ku. To'g'ri. Tekinga o'syapti. Muammo yechildi. Biz bu muammoni 2018-yildan boshlagan bo'lsak, Yevropa ham tashkilotlar bilan. Mana shu bugun 40 kun qoldi. Mana mana shu oxiriga yetadi. Bo'l. Bu proyekt o'zi tayyor. Bu o'zbek proyekti. Biz faqat ideya, fikr olganmiz Yevropiyaslarda. Lekin texnologiya, buni hisob-kitobi qilinishlar bu 100% o'zbek modeli. Jahon standartida baliqlarni shu tarzda o'stirish bormi? Ha, Norvegiya eng katta pastavchiklar Norvegiya-yu. 2,5 million tonna shu texnologiyada baliq o'stiradi. 2,5 million tonna. Million tonna yiliga. Tabiatda masalan 24 gradusda 5 mg kislorod bo'lsa, bizda tizimda 10 mg kislorod turadi. Bu narsa dinozavrlar paytida bo'lganda, biz shunaqa qilib berganmiz. O'shaning uchun kislorod bor, yemish bor, temperatura bor ekan, metabolizm juda soat sayin ishlaydi, tez ishlaydi. Kar baliqlari shunaqaki, ularda oshqozon bo'lmaydi. Ularda o'zi ichak bo'ladi. O'sha ichakda harakatlanib 5 soat ichida hazm bo'ladi. Mana endi savol. 5 soat ichida baliq hazm qilsa 24 gradusda, qolgan soatini bo'sh o'tirish kerak emas-ku. Yana ketma-ket boqib ketaveradi. Mana shu tarzda biz tizimimizga 1 kilolik baliq tashlagan bo'lsak, mana bugun ba'zi birlari o'zi 2 kilo bo'lgan. Ba'zi birlar o'rta hisobda 1 kilo 600 degan. Bu bitta sezonni talab etadi. Bunaqa vaznga olib chiqish uchun baliq. Men bu aka e'tibor fikrini, loyihasini o'ziga e'tiborimni jalb qilgan jihati, misol uchun bizda tomorqalarda, odamlarda, misol hamma viloyatlarda, qishloq joylarda hali texnikasini bilmaydi baliq boqishda. Lekin o'sha intensiv hovuzi bor, o'g'ildirig'ini olib kelib qo'ygan. Lekin texnika shunday baliqni tashlab qo'ygan bilan u misol 100 kg birdaniga hosil berib yubormaydi-ku. Tajriba mana endi. Ozgina mehnat qilish kerak, ozgina bilimni ishga solish kerak. Keyin o'sha olgan kreditini yoki moliyaviy tomondan misol yordam olgan bo'lsa davlatdan, o'shani bemalol yopib ketaveradi. Foyda oladi. Foyda olgandan keyin undan yana qiziqish bo'ladi. Misol bitta odam yana qo'shnisi undan ko'radi, yana qiladi. Bu bitta baliqchilik sohasida biz bundan tashqari boshqa sohalar, masalan, parrandachilik, kurgachilik, ixcham issiqxonalar bor hozir. 2-3 sotixli issiqxonalar bor. Juda ham ko'p xarajat jalb qilmaydi, ozgina xarajat jalb qiladi, lekin o'sha daromadga kirib ketadi birdaniga. Bitta savolda, mana hozir siz baliqchilik bilan shug'ullanyapsiz, sizning yaxshi g'oyalar, yaxshi fikrlar chiqyapti-da. Hozir siz o'zingizni korxonangizda bu ishlarni, yangilikni amalga oshirdingiz. Butun respublika bo'ylab
ushbu yangilikni joriy qilish uchun qancha vaqt ketadi taxminan? Endi bu yuqori tashkilotlar institutlarga bog'liqda bu. Biz tayyor texnologiyani beramiz. O'zlashtirishga bog'liqda, o'zlashtirish. Yana bitta narsani xursand qilib aytaman. Bizning texnologiya avtomatlashganda, uni tepasiga borib o'tirish shart emas. O'z soatida o'zini yemini beradi. Soatida o'sha suvni nima qiladi, padmeni qiladi, soatida temperaturalarni regulyovka qiladi. U tepasiga borib anaqa qilishmas. Mana bizda ham o'sha kunda bir mahal borib avtokarmushkasiga yem solish uchun xodim boradi xolos. Qolgan payt o'tga hech kim kirmaydi. Juda ham mashhur va bu insonlarni, tadbirkorlarni biz yaqin kunlarda yana ham katta maydonda ko'rish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Chunki ular hali yangilik qilishdan to'xtashgani yo'q. Marhamat, studiyaga taklif qilamiz. Kunlar isishi bilan albatta ko'chalarda biz ularni bot-bot ko'ramiz. Turli tuman mishmishlar bo'ldi bular haqida. Turli tuman qarashlar bo'ldi. Hattoki, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Studiyaga taklif qilamiz. Minnatdormiz. Biz shu marozniyni Toshkentga kirib kelishiga va keng tarmoqlarga ega bo'lishiga sababchi bo'lgan insonlardan birimiz. O'zlari Suhrob Norqulov va bilasizmi, birinchi savolim sizga ona sifatida, chunki farzandlarim bor, issiq kun kelgandan so'ng ularni ham o'ziga yarasha xohishlari paydo bo'ladi. Oyjon, muzqaymoq olib bering. Tabiiyki, olib berishimiz aniq. Qanchalik sifatli, qanchalik olib berishga arziydi? Ruxsatnoma bormi? Tibbiy ko'rikdan, sanitariya ko'rigidan o'tganmi? Bularni barchasi nafaqat meni, balki o'sha onalarni, boshqa o'sha mamlakatimizdagi barcha fuqarolarni qiziqtiradi. Juda ham o'rinli savol bo'ldi. Bizda sertifikatlardan o'tgan, bundan tashqari sanitariyadan ham mashqoymog'imiz topshirilgan va u yoqdan ham muvaffaqiyatli ravishda o'tdi. Bundan tashqari bizda o'sha sanitariyada ishchilarimiz ham xalqqa yetkazib berishlari uchun har bir mijozga alohida bo'lgan perchatka vositalari, bundan tashqari har birlarga salfetkalarni topshirib berishadi. Albatta, o'zlarini maxsus formalari bilan birga. Shu joyda fikringizni bo'laman, gapingizni bo'laman, lekin mana bu salfetka bilan, mana bu qo'lqop bilan ish bitganda edi. Bitmaydi-a ish. Yo'q. Marhamat. Biz yuqorida aytdik, ovqatdan zaharlanishga olib keladigan, insonlarda oshqozon ichak faoliyatining buzilishi. Mana hozir ukamiz ham aytdi, oilasi bilan haligi frizer marojini yeganlar. Har bir mahsulotni ishlab chiqarish uchun texnologiya bor, belgilangan. Har bir mahsulotni saqlash va sotish bor. Endi hozir bu yerda ikki xil muzqaymoq to'g'risida gap ketyapti. Masalan, bularni frizer maroj muzqaymog'i bu yumshoq muzqaymoqqa kiradi, bularni muzqaymog'i qattiq muzqaymoqqa kiradi. Bugungi kunda qonunda belgilab qo'yilgan qattiq muzqaymoqni ishlab chiqarilgandan keyin uni savdosi davomida minus harorat bo'lish kerak. 18-16 gradus. Haqiqatda biz oladigan muzqaymog'imiz Andijon shahrini o'zidan yetkazib kelinadi. Toshkent shahriga yetkunligiga qadar minus 20 dan yuqori bo'lgan, siz aytganingizdek minus 20 dan minus 30 gradusgacha bo'lgan Bongo yoki Isuzu rusumli xolodilnikka muzlatish moslamalariga ega bo'lgan mashinalarda Toshkent shahriga to'g'ridan-to'g'ri skladlarga, omborxonalarga yetkazilinadi. Undan keyin marojni darhol zudlik bilan 10 minut yoki uzoqi bilan 20 daqiqadan oshmagan holatda muzlatkichlarga joylanadi. Muzlatkich albatta u ham shu temperatura minus 20, minus 30 gradusgacha bo'lgan muzlatkichlarga joylashtiriladi. Endi savol tariqasida sizlar muzlatkichdan to'g'ridan to'g'ri xalqqa yetkazib bermaysizlar-ku. Uni ishchilarda biz penoplast idishlarda, pokaklarda, to'rburchak yashiklarda ko'ramiz-ku degan savol o'rinli. Ichimdagi gapni aytdingiz. Xuddi shu tariqa. Hozirda imkon bo'lmadi. Men idishni ham sizlarga taqdim etmoqchi edim. Idishimiz holatda bo'ladi. U ham minus gradusda bo'ladi. Uni tabiiy va sun'iy ravishda muzlari bo'ladi o'zini va minus sovuqlikka chida beradigan uzoqi bilan shu 8-10 soatgacha chida bera oladigan minus gradusda ushlab beradi sovuqlik darajasini. Men har doim sizlarni tadbirkorliklaringa kafolat berishlaringa aminman. Faqat muzqaymog'ingizni yana bir bor iltimos qilib so'raymanki, hukumatimiz tomonidan ko'chma savdodan chiqarib qo'ydi. Mana chiqing yo'l yoqalarida. Kofe,
haligi tayyor mahsulotlarni sotadigan haligi mashina ko'rinishidagi uni ham mana o'zingizlarni anjam birinchi qilib zakaz qilib qilishingiz mumkin. Biz aytmoqchi bo'lgan yagona narsa tomoshabinlarimizga ham yuzlanamiz. Salomatlik avvalo o'zingizga muhim. O'zingizni ehtiyot qiling, oilangizni ehtiyot qiling. Nima sotib olayotganingiz, nimani iste'mol qilayotganligingizni avvalo o'zingiz nazorat qilishingiz kerak. Bu ko'rsatuv mavzusining eng asosiy qismlaridan biri edi. Bu haqda biz juda ko'p suhbatlashishimiz mumkin. Soatlab suhbatlashishimiz mumkin, ammo bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishuncha deb qolamiz. O'zimizdagi gaplar edi, o'zimizdagi muammolarga o'zimiz yechim qidirishda davom etamiz. Ko'rishguncha.